Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz va nihoyat Qiziltog' bag'rida jetur avtomobillarimiz bilan birga kichkinagina piknikka sayohatga chiqdik. Bu nafaqat piknik, sayohat, iftorlik, balki biz yangi kelgan T2 modelimizni off-road sharoitlarda, ya'ni yo'lsizliklarda sinash uchun aynan shunaqa dengiz sathidan juda ham baland bo'lgan lokatsiyani tanlaganmiz. Biz turgan joyga uncha mashina chiqa olmaydi. Crossover clearance baland bo'lgan mashinalar bo'lgani uchun bemalol tepalikkacha chiqib, xuddi shu joyda biz piknik qilamiz, iftorlik qilamiz. Hozir bo'lsa, bizani mashinalarimiz qanaqa yo'llardan o'tib kelganini bitta ko'rib baho berib qo'yinglar.